Do'stlar, biz hozir mana oilaviy dastur chiqdik. Mana ikkov qizlarim mana мороженое ko'p yeyishdan o'ynayapmiz. Orqaroqqa jilib olinglar. Ha, boshlaylik. Zarifa. Voy. Hatichaxon bo'lik bo'lik qizib kelyapti. Ben çıkardım. Zarifa. Xatta. Bor Haticha, borib kel. Mana hozir endi Navro'zaxon yeb, ozroq sekinroq ye. Pastga tushib chiqma, nima pastga tushib chiqyapsan? Uni devor tushasang bo'ldi. Voy, qarama, chingalchiq o'yna. Ichingda aytma. Yo, yuk ololmas bu. Ol Haticha, sen ham bir ikki qoshiq yeb olgin-da. Bo'l, to'xta. G'irromchi. Sen g'irrom o'ynayapsan, ichingda aytmayapsan. Ey, tashingda aytmayapsan. Ha. Ol qizim. Zarifa. Zarifa. Yana yigit. Ey, ozroq. Bo'ldi, keldi. Zarifa. Bak. Ol Haticha. Bitta qoshiq olib qo'yish. Zarifa. Tugadi. Hatichaxon yutdi, mana kelishuv yomon bo'ldi. Bitta мороженое ikkovi talashishyotgandi. Biz ikkov qizim bilan komanda o'ynab qo'ydik.